Bizler non-finite form of the verb, yani fiilning otlashgan shakllarini o'rganamiz. Non-finite forms of the verb. Fiilning otlashgan shakllari azizlar 4 ta, yani 4 xil fiilning otlashgan shakllari bor. Birinchisi infinitive. Infinitive gerund participle 1 hamda participle 2, ya'ni infinitive gerund sifatdosh 1 hamda sifatdosh 2. Keling birma-bir ko'rib chiqamiz. Infinitive birinchisi. Hop. Infinitive hamda gerund ko'rib chiqamiz. Xo'p, infinitive gerund, ularning ko'rinishi qanaqa? Infinitive ning ko'rinishi to, verb 1. Gerund ning ko'rinishi verb ing. Tarjimasi infinitive ish sh deb tarjima qilinadi. Gerund ham ish sh deb tarjima qilinadi. Misol uchun to live in a big city is good. Katta shaharda yashash yaxshi. Yashash ish, yashash. To live infinitive bo'ladi. Yoki bo'lmasa living in a big city is good. Bu ham xuddi shunaqa. Katta shaharda yashash yaxshi, ya'ni yashash living. Endi savol tug'iladi. Gerund bilan infinitivning asosiy farqi nimada unda? Ko'rinishi farq, birinchi farq. Lekin ma'no jihatdan bir xil. Ya'ni ma'no jihatdan qanaqa farqlar bo'lishi mumkin? Asosiy farqi. Gerund umumiy ish harakatlarga nisbatan ishlatiladi. A infinitiv maqsad asosida bo'lgan ish harakatlarga nisbatan ishlatiladi. Misol uchun I like reading books. Men kitob o'qishni yaxshi ko'raman. Bu umumiy ish harakat. Bu men kitob o'qishni yaxshi ko'raman. Bo'ldi. A maqsad bo'lsa, I like to read. Let's write English books. Men shunchaki kitob o'qishni emas, balki men faqat ingliz tili kitob o'qishni yoqtiraman. Demak, maqsad nimagadir yo'naltirilgan bo'ladi. O'shanda biz infinitivni olamiz. Demak, infinitiv bilan gerundning farqi, gerund umumiy ish harakatlarga nisbatan, infinitiv maqsad asosida bo'ladigan ish harakatlarga nisbatan ishlatiladi. Demak, infinitiv bilan gerundni ishlatish qoidalari bor. Nimalardan infinitiv keladi, nimadan gerund keladi? Hozir ko'rib chiqamiz. Birinchisi. Demak, all adjective plus to verb 1. Ya'ni barcha sifatlardan